Varent kaç? Wikipedia var. Yaptı şans. Varent kim bu? Telefon numarız? Havun mekanik. 27.362 kilometre dostlar. Mokras var herhangi Zentra avtomobili. Kras gaz kan ne bege? Halen benzin de yurtna ege. Kimi 20 yıl, Nexia 3 avtomobili. İkinci pozisyası dostlar. İkinci pozisyası. 1.5 motor, economizer. Daz akkümülatör, kondisyoner. Nasıl var dostlar? Valla valla, yan götürüp tuha. Salon hala, 8 kilometre. 8 kilometre mi? 8 kilometre. Ha, 8 kilometre. Bravo gel ha. Var yok dostlar 8 kilometre yürüyen ege maşine. Mekanike. Yan götür gene. Halen benzin de yurtna ege. Birinci pazarlık çıkışız mı ege? Birinci. Kança da yapsın? 85 milyon dolar olacak. 85. Kamı var? Varent kaç? Wikipedia vardır. Fakat nakit. Telefon numarız? 97'li. 384. 55-45. Benim onu dostlar telefon kılıp sağdalaşıp alışıyla mümkün. 2019 yıl Nexia 3 avtomobili. Dostlar 2019 tümanlı paraları var. 4. fazı istasyonu dostlar. 4000 para bekleyin. 1.5 motor, economizer, hidravlika, yoqilg'i, metanda, konditsioner, ABS. Eksportnikida bu. Yo'llari yangi turibdi. Avtomat korobka do'stlar. Audio sistema, torpedo. 85 deyvor. Banonni hali 15 gün bo'lib qo'ygan, yo'q, ko'pra. 15 gün bo'lib qo'ygan. Metanda zapaskalari joyida. Mashina ideal holatda turibdi sizlar. Kraska tiyma gana aka? Yo, kraska yo'q. Kraska yo'q, xofer ichiradi. Metan 80 tali? Ha, 80 tali. 80 tali. Shahardacha 220-210 yuradi 80 tali. 40 mingga zapravka bo'ladi. Qancha deyapsiz sizlarga? 94 so'rayapman, savdosi bor. Nechinchi bozor chiqishi? 2-chi bozor chiqishi. O'tgan bozor qancha bermoqdingiz? O'tgan bozor 90 dan pastroq so'rayapti. 90 lar bo'lsa berasizmi? Bo'ladi. Telefon numarangiz 99B 660 660 81 88. 81 88. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin do'stlar. 2010 yil oppoq rangda Lacetti avtomobili. Yili 2010. 48 motor, konditsioner, gidravlika, ABS, yoqilg'i metanda. Nechinchi paketlar aka bu? 3. 3-chi paketlar aka metanda. Balonla yangi. Balonla yangi yigan dostlar. Turtalasi ham yangi. Turtalasi yangi. Ne yaxshi balon bo'ldi. Metalmi yoki yangi? Yangi metal. Chexol polik. Polik qiling. Probega qanchadagi? 140 ming. 140 ming yurgan-a? Barlari. Salonda orqa tomoni. Neçə tələ metanda dizə gə? 90 tələ var gə? 90 tələ metanda. Zapaskı da joydu. Hangi zapaskı? Kraska qan edə gə? Kraska 2 tə buferə var. 2 tə buferə. Qalan yerlər təzə. Qalan yerlər təzə. Strash nəmə gənə? Qança də yapsız gə? 70 deyəm biz kam var. 70 kamı var. Neçinci bazar çıxdı? Birinci bazar. Birinci bazar. Mana belə. Yaxşıdır gə.
to'xtagan joy qancha deysak, qancha qancha bo'lsa, telefon qilishaversin. Kelishasiz, 70 dan tushirasiz. Variantga chiqadimi? Ekipga bari faqat naq. Telefon nomeringiz 97-186-07. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin do'stlar. 2010-yil oppoq rangda Lacetti avtomobili, 3-chi pozitsiya do'stlar. Metan qo'yilgan ekan, 1.8. Metani maskusi 1 hafta bo'ldi. 1 hafta bo'ldi. Ungacha benzinda yurgan. Gidravlika, konditsioner, 1.8 motor do'stlar. Balonlar holati. Bu ham yangi, 8-chi. Riskali. Buni probega qanchadagi? Chevrolet Poly Cruiser-lar bor. 90. 90 ming probega. Uncha haydalmaganmi deyman? Yo'q, yo'q, mana bu ham 90 tali ekan. Yangi. Bir hafta ro'lni yetkizdim. Ichlari shumka qilingan. Shumka bo'lgan. Kraskasi qanaqadagi? Kraskasi yo'q. Bir tomchi kraska yo'q. Yo'q. Buni narxi qancha ekan? 75 deyamiz. 75 kami bor. Variant qancha? Yo, variant yo'q, vaqt. Variant. 5-chi. 12000. Voy. Telefon nomeringizni qaytarib olasizmi aka bo'lmaydi? 90-lik. 90-lik. 608. 608. 92-58. 92-58. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin do'stlar. 2014-yil metallik deyman. Bu. Mokrasvat rangda Zentra avtomobili. Gaz akkumulyatori, 1.5 motor, konditsioner. Gravika. Biz hali ham benzindami aka? Hali ham benzinda yuradimi? Hali ham benzinda. Balonlar yangi turibdi hali. Bunaqa nikilchalar bo'lgan. Probega qanchadagi? 26 ming. 26 ming yurgan barlari. Audio sistema torpeda salonda orqa tomonda. Hech bilmayapti. Bu akadan nima? Ana do'stlar. Orqa tomonda. Tankrat kruch. Zapaskalar joyida. Yaklaşıyor. Sigara birpin. Birpin ne mi? Bu? Ama variant kaç? Bir kipi var. Fakat ne? Untur mu ettin? Telefon numarız? 91'lik. 91'lik. 467. 467. 00. 00. 74. 74. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin do'stlar. 2012-yil Lacetti avtomobili 2-chi pozitsiya do'stlar. Bir 8 motor, Atlanta akkumulyator, ABS konditsioner, yoqilg'i, bitamlar. Balonlar holati yaxshi turibdi hali. Probega qanchadagi? 2. 2 kirib yurgan. Ko'rib chiqib ketdi. Salom. Qo'lni shuna qilingan. Nabor qilingan. Nabor qilingan. Barlari bor ekan do'stlar. Sletter, sletter kalon kinayotgan. Orqani ko'rsa bo'lmaydi. Qo'lni shunga ko'rdi. Qo'lni shunga qilingan. Mashina qo'lni shunga qo'ygan. Nechtali metan qo'yilgandagi? 100 tali. 100 tali ya. Sizlarga istalay metan qo'yildi. Kraskas qanday bo'lgan? Kraskasi akir vakuum bo'lgan mana eshikka bu. Strashniy emas. Yo'q, yo'q. Nechinchi bo'lar chiqsa ekan hozir?
Kecha bozor baraka bosib chiqdi, bir odam qaytarib oldi. Necha pulga bermadingiz? 75 mingga berdim. O'ydan pul chiqmadi, yana qaytarib oldim. Hozir necha puldasiz? 80. 80. 75 bo'lsa berasiz. Berasiz. Telefon nomeringiz? 211-08-77. Kodi 91. 7. 97. Bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin do'stlar. 2018-yil Cobalt avtomobili. Oppoq rangda brendi Ravon. Tumanli faralar bor. Konditsioner, 1.5 motor. Hali ham benzinda yuradi nima? Gazi ham bor, benzinda yuradi. Gaz. ABS ekranizer. Profan qo'yilganmi? Ha, profan ekan. Balonlari yaxshi holatda turib, talyan bizlar. Salon mexanika. 27362 km do'stlar. 27 ming yurgan ekan aka. Do'stlar, 2018-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt propani bor. Narxi qancha? 98. 98 kami bor. Variantga chi, ekipga barter. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 91-960-3243. 3243 ha? Bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin do'stlar. 2020-yil do'stlar, Cobalt avtomobili. Bir kunli ha. Hali bir kun bo'lgan ekan do'stlar chiqqaniga. 2020 konditsioner, ABS bormiz, 1.5 hali ham benzinda. Balonlar ham. Hali yangi turibdi do'stlar, bir kungina yurgan ekan, bir kun chiqqaniga akan ishlari bo'yicha. Bor yo'g'i 22 km yurgan hali. Endi uzoqdan ko'rinishi do'stlar, oqqadan. Yangi Cobalt so'raganlar uchun faqat yangilaridan. Soldasi. 106 kami bor. Variantga chi, ekipga barter, variantga yo'q. Telefon nomeringiz o'sha nomer-a? Bilasizmi? Ikkita Cobalt bir kishiniki. Bemalol telefon qilib, savdolashib olishingiz mumkin do'stlar. 2017-yil oppoq rangdagi Cobalt avtomobili do'stlar. 2 euro. 2017-yil. Konditsioner, 1.5 motor, ekonomizer, ABS, tura sodasi, balonlar yaxshi holatda turibdi hali ham. Probegi 71.480 ekan. Rezillari bor. Cobalt 2 euro. Keldi. 2 plus. Voilà, eksport ke sidinalar. Askarlar joyida. 2 plus ekan do'stlar, rollar ko'tarilib tushadigan deb. Qancha deyapsiz aka? Buni 8.5 deb oxiri. 8.5. Ha. To'xtagan joyi. Ha. Variantga chi, ekipga barter. Gaplashamiz. Variantga ham bor. Telefon nomeringiz?
90'lı. 120'lik 11.76. Bemalol telefon kılıp, sağda araşı var, çile mümkün müsün?